Kelin, Ha, oyijon. Men ovqatingiz sho'r. Sho'r bo'ldim, oyijon. Ha? O'g'lingizni sevibman deya shunga sho'r bo'ldim. Nafis qursin sizni. Nima bu, ovqatga go'shtlar solmagansiz, mohora qilgansizda. Oyijon, go'shti bor edi, yeb qo'ygandirsiz. Xudo asrasin, man yemadim, o'zingiz yeb qo'ygandirsiz. Oyijon, go'sht yemayman-ku, azaldan bilasiz. Qarang, shunaqa ham kelin bo'larmikan? Ana betga sapchiydigan kelin bo'ladi. Shunaqada bundoq nonlarni oldimga bundoq ushlatib qo'ymaydi nonlarni. Bundoq qo'yib qo'yadi, o'zingiz ushlatib, o'zingiz yeng, oyijon deydi. Oyijon, o'zi ani burundagilar aytgan-ku, ani qaynona kelinni tuprog'ini bir joydan oladi deb. Qaynonamizga biz mehribon Shu mani bo'lganmizmi? tuprog'imni sizni mani tuprog'imni sizni nimangizdan olmaganmi, oyijon? Unaqa tuproq puproq demangda. Mana sizni sevib biz ham kelin qildikmi? Millat ajratmadik. Tojik qiz bo'lsangiz ham mana oldik. Tojikistonga borib sovchi bo'lib olib keldik, asalab. Jonam birastit lekin. Jonim biroz namedonam tojikcha, o'zbekcha gapiray. Anaqa o'g'lim mana yaxshi ko'rdimi? Endi kelin bo'lib keldingizmi? Xudoga shukur. Endi Xudo xohlasa mana shu oilaga ko'nikishingiz kerak, asalim. Yana nima Uflamang. qiling, oyijon? Uflamang, aqlli kelin bo'ladi. Bir nima desam, "Xo'p, oyijon" deng. Xo'p, oyijon. Ana bitta gapdan qolma, bitta gapdan. Xo'p, Qolmasangiz bo'lmaydi, asalim. To'g'rimi gaplarim? To'ppa to'g'ri, oyijon. O'sha qayt baxtli saodatli bo'ling. Iloyim tohotlarni sho'r qilsangiz ham, mahoralarni sho'r qilib qo'ysangiz ham baxtli saodatli bo'ling. Xo'p, jonim. O'zingizga o'xshagan kelinlik qizim. Omin. Nima dedingiz, oyijon? O'zingizga o'xshagan kelinlik qizlar, keliningizdan qayt.